Yaqinlar, hammanglarga yana bir bor salom. Sochim dabdala chiqib ketdi. Cho'tga cho'milmoqchiman-da, u yoq bu yoq. Kuzatinglar. Bunisidan sal cho'chidim. Ya, tegi ko'rinmayapti-da. Nimamizni tushyapman. O, qaranglar. Вообще chuqur ekan. Mazza yaqinlar. Qaranglar. Voh! Ana ichini ko'ryapsizlar. Juda ichi qorong'ulik ekan. Ilon bilon bo'lishi ham mumkin bor bu yoqda. Suv ilon bo'ladi bunaqa joylarda. Suv bu ob hayot. Shunaqa gaplar. O, maza qildim. Bora shu joyga nefritda cho'milganlarim esimga tushib ketdi, ko'ringlar-ey. 1, 2, 3. Olg'a. Olg'a yo'q. Bunaqa tez-tez bo'l, sakrab yubor. Zo'roq sakrab yubor. Badanimdagi hissiyotni bilasanmi? Otdi. Qara, o'rtasiga ketib qolsa jalab battar. Temur, Temur, Temur. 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 O'zingdan Nima? Yo, yaqinlar Temur bratdan nefritda muzdek suvga chiroyli kalla. Okey, alo. Oyoq. Bu narsani qaytarib o'tirmanglar. Suv tegdi, muzga ham qolasizlar. Sog' bo'linglar. Go.